Bunday mazali taom uchun har doimgidan ham ko'proq duo olsam kerak-ku. Tuxumni chaqib, o'simlik yog'i, tuz solib yaxshilab aralashtirib, quymoqlarni pishirib olamiz. Idishga qiyma, mayda to'g'ralgan piyoz, qirg'ichdan o'tkazilgan kartoshka, murch, tuz, чеснок solib yaxshilab aralashtirib olamiz. Tayyor bo'lgan qiymamizni xuddi videoda ko'rsatilgandek qilib qo'limiz bilan shakl berib, quymoqlarimizga o'rab olamiz. Taomimiz yanada mazali bo'lishi uchun bittasini o'zini, qolganini labne творожный сыр dan surib o'rab chiqdim. Xohishga ko'ra smetana, mayonez, ketchup solib o'rasanglar ham bo'ladi. Manda 400 gramm qiymadan 13 ta quymoqli kotlet chiqdi. Ustiga sariyog' bo'laklaridan joylab pechimizga pishirish uchun yuboramiz. Agar yonida garniri bo'lsa, bittasiga bitta odam to'yishi aniq. Man guruchni pishirib, mayda qilib to'g'ralgan svetofor болгарский lar bilan bezak berdim. To'liq retseptni video tagida yozib qoldiraman. Retsept tayyor. Retsept yoqqan bo'lsa, nodirangizni duo qilishni unutmang.